Tarix millatlarning o'tmishini, taraqqiyotini hamda tanazzulning sabablarini o'rgana turgan ilmdir. Abdurrauf Fitrat 1917-yil. Jo'rabek 1840-yil kitob bekligiga qarashli Gulgunpush qishlog'idagi Qalandar qori o'g'li xonadonda tug'ilgan. 1852-yil Buxoro amiri Amir Nasrulloh Shahrisabzga bostirib kirib, shahar ahlini asirga oladi. Ular orasida 12 yoshli Jo'rabek ham bor edi. 4 yil amir xizmatida bo'lgan Jo'rabek uning ishonchini qozonadi va to'qsoba, ya'ni polkovnik unvonini olishga erishadi. 16 yoshida esa tan olingan lashkarboshi lavozimini egallaydi. Amir Muzaffar Buxoro amirligi sarhadlariga tobora yaqinlashib kelayotgan chorrasiz qo'shinlarga qarshi jang e'lon qilganda, Jo'rabek va Bobobek boshliq Kitob va Shahrisabz bekliklari Buxoro amiri bilan o'zaro nizolari bo'lsa-da, birlashib jangda qatnash istagini bildiradi. Zirabuloq yaqinida bo'ladigan urushga tayyorgarlik ketayotganida Samarqandda rus chorizmiga qarshi xalq qo'zg'oloni boshlanadi. Samarqandning ozodligi uchun kurashayotgan minglab kishilar Jo'rabek va Abdumalik To'ra boshchiligida Shahrisabzdan kelayotgan 20 ming kishilik qo'shin va qasoskorlarga qo'shilib, Samarqanddagi qo'zg'olonchilar safini to'ldiradi. Natijada Samarqand chorizmga qarshi umumxalq kurashining o'chog'iga aylanadi. Ammo von Kaufmann xiyla va katta kuch bilan Buxoro amiriga adolatsiz sulhga imzo chektirib, Rossiya imperiyasining izmiga bo'ysundirishga erishadi. 1870-yilning kuziga kelib, Kitob va Shahrisabz bekliklari ham bosib olinadi. Ozodlik harakati yo'lboshchilari Jo'rabek va Bobobek esa Qo'qon xonligi hududi orqali Qashqarga o'tib, u yerda kuch to'plab, dushmanga zarba berish niyatida chekinishadi. Biroq Qo'qon xoni Xudoyorxon ularni o'z hududida qo'lga tushirib, von Kaufmann ixtiyoriga topshiradi. Professor Yusupovning yozishicha, asir sifatida Toshkentga general gubernator ixtiyoriga majburan jo'natilgan Jo'rabek bilan Bobobek bu yerda ancha vaqt uy qamog'ida saqlangach, Rossiya fuqaroligini qabul qilishga va Chor hukumati armiyasi xizmatiga o'tishga majbur bo'lishadi. Shu tariqa Jo'rabek 12 yil Turkiston general gubernatorligi ma'muriyatida tarjimonlik qiladi. So'ng bu ikki bek Qo'qon xonligining O'zgan, Xo'jand shaharlarini istilo qilishda hamda Skobelev otryadida Andijonni shturm qilishda qatnashadi. Kitob tumani to'plamida ta'kidlanishicha, Jo'rabek Skobelev ekspeditsiyasiga qo'shilib, Qo'qon xonligini qon to'kmasdan zabt etishda o'zining taktik mahoratini namoyish etadi. Ammo ko'p o'tmay Jo'rabek Chor Rossiyasining Turkiston xalqlariga nisbatan amalga oshirayotgan siyosatining asl mohiyatini tushunib yetadi va unda norozilik kayfiyati shakllana boshlaydi. Ayniqsa, von Kaufmann vafot etib, uning o'rniga 1882-yilda general gubernator etib tayinlangan general-leytenant Chernyayev davrida bu yaqqol seziladi. Jo'rabek general Chernyayev faoliyatini ochiqcha tanqid qiladi. U tutgan yo'l adolatsiz ekanini aytadi. Chernyayevga nisbatan Turkistondagi norozilik uni 1884-yilda o'z yurtiga ketishga majbur qiladi. Undan keyingi general gubernatorlar Jo'rabekning mahalliy aholi o'rtasidagi obro'-e'tiborni inobatga olib, u bilan munosabatini yaxshilashga urinadilar. Ko'plab xizmatlari uchun 1876-yilda Jo'rabekka podpolkovnik, 1880-yilda polkovnik,
1901-yilda general-mayor harbiy unvoni beriladi. Akademik Bartolt Turkistonning madaniy hayoti asarida general Jo'rabek bilan suhbatda bo'lgan haqida yozadi. Jo'rabek shunday dedi: "Podshoh hukmronligi xuddi Mo'g'ul hukmronligiga o'xshaydi. Ularda ham, ruslarda ham yuqori lavozimlarga yomon kishilar, xudbin, shaxsiyatparast va molparastlar tayinlangan." 1906-yilda general Jo'rabek Toshkentdagi Qorasuv kanali yonidagi bog' hovlisida noma'lum shaxslar tomonidan o'ldirib ketiladi. Uning o'limini tarixchilar va tadqiqotchilar turlicha talqin qiladilar. Kimdir bu ishda Turkiston general gubernatorining qo'li borligini aytsa, ba'zilar bunga uning jadidlar otasi Ismoilbek Gaspirali bilan maxfiy uchrashuvlari sabab bo'lgan deyishadi. Har qanday holatda ham Jo'rabekning sirli o'limi Chor Rossiyasi hukumatiga borib taqaladi.